Xo'p, akalar, yangi запчасть bozoridagi do'konimizga keldik. Ko'rishinglar mumkin, bu yerga прицеп larni taxlab qo'yganmiz. Xohlagan размер laringizda bor. Bir mosli deysizlarmi, ikki mosli deysizlarmi? Xo'p, размер ga keladigan bo'lsak, 3 metrga 1,5, 220 ga 1,35 va ranglariga keladigan bo'lsak, xohlagan ranglaringizda yasab beramiz. Xo'p, bu прицеп larimiz hammasi документальный bo'ladi. Dokumentdan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Undan tashqari 12 viloyatga yetkazib berish xizmatimiz mavjud. Samarqand viloyati bo'ylab прицеп lar yetkazib berish mutlaqo bepul. Qolgan viloyatlarda kelishilgan holda yetkazib beramiz. Va bu yoqda qishloq xo'jaligi uchun ishlatiladigan traktorchalar uchun прицеп larimiz ham mavjud, akalar. Ko'rishinglar mumkin, dokumentlarda hech qanaqa muammo bo'lmaydi va заказ ga ham xohlagan размер laringizda прицеп larni tayyorlab beramiz. Shunaqa прицеп lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Samarqanddagi yangi запчасть bozorida, akalar. Va прицеп larni hamma запчасть lari bor bizada. O'zimiz yasaymiz deganlarga прицеп запчасть larni ham yetkazib beramiz. Фаркоп lar ham mavjud. Birdan kelasiz, фаркоп larni ham o'rnatib beramiz.